Men kimman o'zi? Yashashdan maqsadim nima? O'zi kimman men? Kelinmidim? Kelin o'zi kim? Odammidi? Nimaga keldim? Qachon ketaman? Bu yerda nima qilyapman o'zi? Qayerdaman men? Zonadami? Kelishdan maqsadim nima? Olivye qilishmidi? Shunda bugun bayrammidi? Yangi yilmidi? Bayram nima edi o'zi? Bizga mumkinmidi? Yeydigan narsamidi? Shunda bularni ham o'zi yesa bo'larmidi? Yeyish mumkinmidi? O'zi mumkin bo'lgan narsa mumkin emas bo'lib, mumkin emas bo'lgan narsa to'g'ri kelib, mumkin bo'lmay chiqsachi? Kim men? Bir soya timsolidagi aksimdirmanki, нафиг, bu yerda 7 yil xizmat qilib staj orttirar ekanman. Пофиг, nega o'zi alohida ko'chib chiqqan ekanman? Ana o'tirganlar kim edi o'zi? O'zi nimaga bir tuxum qo'limda edi? Shunda bu qo'limmidi? O'zi nima uchun kerak qo'lim? Erim! Paytida o'zi qo'limni so'raganmidingiz? Yo qo'l istashga so'rab turganmidingiz? Erim qayda ekan o'zi? Erim bor bo'lib turib, erim shunda erim bo'lmay menga ketishi mumkin bo'lib qolsachi?